بسم الله الرحمن الرحيم. ألف با كتابدان درسimizni boshlaymiz. Bu kitob boshlang'ich, ya'ni endi arab tilini o'rganmoqchi bo'lganlar uchun mo'ljallangan kitobdir. Xo'p, mana birinchi darsimizni boshlaymiz. Bir nechta harakat qurchalari o'rmalab arab harflarining ichiga kirib qolishdi. Ulardan biri, ya'ni mana bu qurt Alif nomli harfning ustiga joylashdi va dedi: "Mana bu qurt aytayaptiki, mening nomim Fatha. Do'stlarim meni qisqagina A deb chaqirishadi. Endi meni qaysi harfning ustida ko'rsangiz, qisqa ismimni shu harfga qo'shib o'qing." Ya'ni tepada mana bunday holatda, chiziq holatda, ya'ni qurtchaga o'xshagan chiziqchani ko'rsangiz, A deb o'qing deyilyapti. A deb o'qiymiz. Xo'p, pastiga tushamiz. Ikkinchisi esa Ta nomli harfning tagiga kirib oldi va dedi: "Mana bu alif, ya'ni arab alifbosidagi birinchi harf alif deyiladi. Bu harfning oti. Bu t. Tushunarli? Ta deyiladi. Endi bu yerda qisqagina t deymiz. Ikkinchisi esa ta nomli harfning tagiga kirib oldi va dedi. Mana bunis. Tagiga kelib qopdi-da va aytibdi: "Mening nomim Kasra. Do'stlarim meni qisqagina i deb chaqirishadi. Endi meni qaysi harfning tagida ko'rsangiz, qisqa ismimni shu harfga qo'shib o'qing." Mana i. Demak, bu t harfi bo'lsa, t ga i ni qo'shsak nima bo'ladi? T bo'ladi. Mana bu yerda a tepada bo'lgani uchun. Agar pastda bo'lsa, i bo'ladi. Xo'p, uchinchisi. Uchinchi qurcha b nomli. Mana bu b harf. Ya'ni qayiqchaga o'xshagan belgi keladi, pastda bitta nuqta bo'lsa, b bo'ladi. Bu nuqta tepaga chiqib qolsa, n harfi bo'ladi. Xo'p, uchinchi qurcha b nomli harfning ustiga bir oz buralib o'rnashdi va dedi: "Mening nomim Damma. Do'stlarim meni qisqagina u deb chaqirishadi. Endi meni qaysi harfning ustida ko'rsangiz, qisqa ismimni shu harfga qo'shib o'qing." Mana. Mana bunday, ya'ni o'zimizni 9 raqami bor-ku, 9 raqamiga o'xshagan belgini u deb ataymiz. Demak, b b ni tepasiga u keldi, bu bo'ldi. Agar mana bunday pastda bo'lganda chiziqcha b deb o'qirdik. Agar endi tepaga ko'tarilib qolganda, mana bunday holatda nima deb o'qiymiz? Ba deb o'qiymiz. Xo'p. 4-chi qurcha fa nomli harfning ustiga halqa bo'lib joylashdi, ya'ni dumaloq bo'lib joylashdi, lekin hech narsa demadi. "Sening isming nima va seni qanday chaqiraylik?" so'rashdi bolalar. "Mening nomim Sukun. Men sokinlikni yaxshi ko'raman. Shuning uchun meni chaqirmang, tagimda turgan harfni chaqiravering," dedi. Ya'ni o'zimizni masalan maktab desak, mak k da to'xtayapman, tabi b da to'xtayapman, to'g'rimi? Mana shunday arab tilida qaysi harfni tepasidan dumaloq belgi kelsa, mana bunday halqa dumaloq kelsa, o'sha harfni ustida to'xtaymiz. Uni yana o'tamiz pastda yana. Mana endi ajralmas do'st ikki qurchalar esa mim nomli. Mana bu m harfi, bu f harf. Mim nomli harfning ustiga yoy shaklida yonma-yon joylashdi va "Bizning nomimiz Tashdid. Agar bizni biror harf ustida ko'rib qolsangiz, o'sha harfni har birimiz uchun bittadan, ya'ni ikki marta o'qing," deyishdi. Mana. Ya'ni mana bunday holatda kelsa, qaysi bir harfning ustida o'shani ikkilantiramiz. Mana bu yerda bittadan deb t ni ikkilantirdik-ku. Xuddi shunday arab harflarining tepasidan mana bunday belgi kelsa, ana shu tagidagi harfni ikkilantiramiz. Uni inshaalloh o'tsak kerak. Xo'p, mana birinchi darsimizdan mana boshladik. Bu alif deyiladi. Mana bu aloqada shakli so'z boshida, so'z o'rtasida, mana so'z oxirida. Asosiysi hammasi alif harfi. Xo'p, mening ismim Hamza. Mana bu ay, Hamza deyiladi. Dedi mana bu belgi, mana. Biz alif bilan do'stmiz. Agar bizni birga ko'rsangiz, men ushlab turgan harakatni o'qiyvering. Ana alif bilan do'st ekan bu. Qani, ko'raylikchi do'stmikin. Ha, mana alif keldi, tepasidan Hamza. Ana endi aytayaptiki, men ushlab turgan harakatni o'qing, deyapti. Demak, yuqorida o'tdik, to'g'rimi? Qurtcha keldi-da, tepada turib qoldi. Tepada tursa, nima der edik? A. Ani endi pastga tushib qolsa i deymiz. 9 ga o'xshagan raqam kelsa u deymiz. Tushunarli? Tepada kelsa a, pastga tushib qolsa i, 9 ga o'xshagan belgi kelsa u bo'ladi. Tushunarli? Xo'p, mana yana bir bor a, i, u. Demak, tepada bitta chiziqcha a, pastga tushib qolsa i, 9 ga o'xshagan belgi u bo'ladi. Mana bu yozilishi katakcha daftarimizni olsak, mana bunday chizig'i bor, to'g'rimi? Ana shu chiziqning tepasida bo'ladi. Mana bu yerda ham, mana.
bu yozilishini ko'rsatilyapti. Tushunarli, bugungi darsimiz shundan iborat. Demak, biz mana tepada chiziqcha kelsa A deymiz, pastga kelsa I deymiz, 9 ga o'xshagan belgi kelsa U deymiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.